Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, qadrli kanalimiz obunachilari. Eslatib o'tamiz, bugun 20-aprel chassosi Sankt-Peterburg Qarshi hamda Sankt-Peterburg Termiz yo'nalishlarida mana bir vaqtimizda registratsiya jarayonlari boshlandi. Sankt-Peterburg Termiz Qanot Sharq aviakompaniyasi, Sankt-Peterburg Qarshi yo'nalishida esa O'zbekiston havo yo'llari reyslarida mana birinchi qatordan registratsiya jarayonlari ketmoqda. 79-chi, 81-chi hamda 85-chi, 88-chi stoyka nomerlarda 23 kg bagaj 5 kg olishni Qanot Sharq aviakompaniyasi, 23 kg bagaj 8 kg olishni esa O'zbekiston havo yo'llari Sankt-Peterburg Qarshi yo'nalishida aziz vatandoshlar. Maksimalni xudo xolasa bugun imkon qadar passajirlarimizni chiroyli tarzda kutib olib o'tkazib qo'yishga harakat qilamiz. Ya'ni hujjatlarda muammo kamchiliklari bor. Ya'ni shunaqa passajirlarimiz albatta. Biletlar masalasi bo'yicha har doim kerak ushbu videoning ostidagi telefon raqamlariga aloqa chiqaverasizlar. Aviakassa va Surxon xodimlari sizlar uchun maksimalni holatlarda jarayonlarni ko'rsatib aytib yoritib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.